Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Jentra mexanika korobkamizda go'l qilishgan, programma qilib gaz ustanovka qildirib kelishibdi, to'rtinchi pakalini gaz. Xo'p, bunda bo'ladigan muammo. Ha, zavod quvvat. Mana shu holatda bo'libdi. Injinda ham, gazda ham qaltirash detonatsiya bor. Shu detonatsiyalarni oldan olgan holatda programmasini o'zimiz qayta ishlab beramiz. Hozir natijasini ko'rsatib o'tamiz. Jendra mexanika korobkamizdan ishlarini tugatib bo'ldik. Hobi holatda zavod qilganda benzinni o'zida ma'lum gazda turmay, uch holat turdi. Gazda ham, benzinda ham bir xil holatida juda ham achqin tirqatlar chiqib, motor detonatsiya bilan ishlay turdi. O'zlaring guvoh bo'ldilaring. Probikni ko'rib turishlaring mumkin. Yangi mashinamizda 25 ming bor yo'q yurgan. Mening programmasini o'chirib tashlab, bir boshdan programmasini yozib, gazni nastroykalargacha to'g'irlab berdik. Hammasi inshaalloh idealni bo'ldi. Yangi mashinamizga, yangi ustanovka qilingan, programma qilingandan keyin shu holat bo'lib qolgan. Shu holatni hozir ana zavod turibdi. O'chirib zavod qilib ko'ramiz. Endi zavod qilamiz. Ha, ishlab turish holatini ko'ryapsizlar. O'zi mashin gazga ham kulchat bo'ldi. Gazga ham o'tdi. Ishlash holati tiniq turibdi. Motorda hech qanaqa detonatsiya yo'q. Gazni nastroykalarini to'g'irlab bo'ldik. Diagnostikalarni qo'yib, kamchiliklarni barchasini qilib bo'ldik. Kimda shunaqa masala bo'ladigan bo'lsa, o'zimizga murojaat qilsalaring, hammasini idealni qilganmiz. Bu programmamizga yana qo'shimcha yangilik qo'yganmiz. Kimlagadir qiziq tuyuladi, kimlagadir bilganlar uchun eslatma, bilmaganlar uchun qiziq narsa. Launch control funksiyasi qo'shilgan. Launch control birinchi skorda oborot olib ketish uchun juda kerakli narsa. Munosani qo'yib berganmiz. 5.5 ming oboratda launch kontroli bor, benzinda ham, gazda ham ishlaydi launch kontrol. Tahometrlarni ko'rishlaring mumkin, joyiga qaytib to'xtaydi. Undan keyingi masala, mana datchigi noto'g'ri ko'rsatyapti ekan, to'la ko'rsatyapti ekan, endi gaz kamiga ketsa ham bu to'la bo'lib qolgan. Bu holatlarni yo'q qilib, hozir har 50 tada bittadan kamayadigan qo'yib qo'yganmiz. Hozir 50 ta qolganligi uchun bitta yashilcha yonib qolgan. To'la bo'lsa, to'rttalasi ham yonib turadi. Hammasini inshaalloh bitta qo'lda chiqarib berdik. Hech joyga sarson bo'lib ishlari bitmay yurgan joylar yo'q. Hammasini bitta qo'lda chiqarib inshaalloh qilib berdik. Undan tashqari tonirovkalarini ham qilish jarayonlari, tonirovkalarini ham Sherduzda bitirib olyapmiz. Tonirovkalari ham, gazni nastroykalari ham, programmalari ham hammasi bitta qo'lda chiqib ketadi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.